Bolalar, bugun yig'ilishimizdan maqsad bugun Turg'unnikida hashar. Bormasak bo'lmaydi, bilasizlar, qiynalyapti, uyda ustachilik qilyapti. Borib qarashib boramiz. Nima deysizlar shunga? Ammo gaping to'g'ri, lekin bor, men ham eshitdim, borish kerak, qarash kerak, qiynalib qoldim. Ha, menda без вопрос, o'rta. E, men bormayman. Men kelmagan u. Men ketdim bola. Ya nimaga bormaysan? Kattaga. Bolalar, hasharni rejalashtirganimiz zo'r bo'ldi. Turg'un xursand bo'ladi bugun. Nima dedilar? To'g'ri aytgan, lekin bor, to'g'ri. E, sen ham tezroq katta bo'lgin, ukam. Bu qachon katta bo'lasan, menga yordam berib yuborasan, axir sen. Nima deysan? Ha, bu vechni bezuk boru. Ey, bitta bitta kerak sig'amiz shu eshikdan bolalar, ovoz zeriktirdilaring. Voy, yomon shilanka joni aqlli sizda. Ne qisvordilar, ey? Men birinchi kirdim baribir. Anji ham yomon aqllida, sen ekalang kirolmading, harflar. Turg'un! Ey, Turg'un! E, sinfdoshlar? Turg'un, good morning, hashar. Aytmasang ham kelardik, o'rta. Eslamaydi dema har dam yodimdasan. Jon do'stimsan, tanamdagi qonimdasan. Og'ir kunlar bo'lsa agar boshimda, yolg'iz qo'ymay mani har dam yonimdasan. Sen bormasang ham kelardim. Qarsan. O'rtag'im bo'ldi. To'y qarz to'laymi? Ne qarang? Xavotir olma. Kelganingiz o'zi bitta baxt. Ketdik, hasharni bosib uramiz endi. Boringiz. Ah, qo'limni ketdi. Qani? Qo'l topiladi. Hashar mazzada. E, Olifda apga ketmoqni manaqa. Mana bunaqa ishlaydi. Nima ajratyapsan menga? Ishladi olmasa normalni. E, bular hali ham detskiyda. Hamma ayla.